40 so'mmi? 35 olsam 40 qildi. Yaxshi bo'lib turibmi? Yaxshi. Мына Хальмион өрүк базары. Азыркы аты Баяман Батыр базары. Бүгүн 4 апрель. Өрүк көп кирип тур бүгүн базарга. Бу өрүктөр кимдики, ака? А. Эгеси жокпу? Нурсейит, кайсы канча болуп атат? Ушу канча болду, кызылбы? Канча болду? 80 сом калыптыр го. 80 сом. 80 сом. Барге канча болду, эже? Barga 200 lira. Yo, базар кылганын айтың. 120. 120 сом, а? Туурусу. Мына баргектер канча? Сиздердики эже? Чакылды? Qaysi? Мына 160. 160 болуп тур мына. Мына алчы. Өрүк сиздикиби? Кимдики анан? Мына алчы. Сиздикиби, эже? Сиздики эмеспи? Өзү кимдики? Кызыл өрүк канча болду? Кызыл өрүк, кызыл Ha? өрүк. 40 сом. Сүйүп калдым сени көрүп. Өрүктүбү? Баткен кейжи, Баткен кейжи. Базар тузду. Канча болду, эже? Кайсы сиз экен? Компот алып байыш. Бу канча болду, мына кызылдар? Базар канча кылды, базар? Байыш. Бу эже, сиздики канча болду? Байыш, эй. 8 qancha olasiz? Мага жакшысы керек эди. Неге пасыраак түшүп кетти? Канча болду ушулар? Bo'ladi ba 50 qildi, bular berib qo'ydim, shular. Кап кеттиби? Qanday? Кызылды я. Мына. Өрүк көп. Саткан сатып атат, сатпаган турат. Эгелери жок экен, эгели. Я, бу канча болду, кары? Кары. 40 сом. Мынабу 40 болдубу? Баргекчи? Bargak 70 сом. 70 болду. Жакшы, жакшы. Ассалому алейкум. Таза каптагы не экен? Мындай ачыңчы, бир көрөйүк. Жаппай туруң. Форма. Ох, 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 ак бар го. Канча болду ушул пул? 280. Сиз алдыңыз же? Алдым. Сатасызбы? Канчага? Кешип бересиз. Азыр көрөйүнчү, канча кило? Эки кабала? Асты кандай, асты үстү Жок, бирдей? кандай болсун? Көтүрүп бар. Терим бар экен да. Бирдей болгондо 300гө кетет да. Birde bo'lganda 300 ga bermasdi. Salomon bilan oldimiz. Mayli, sizlar aka, tinch bo'ling aka. Мындай терим бар экен да. Бирактан болсо 300гө тарс түзөттек. Бере беребиз 300гө? Э? 290 qilishdi. 90? 10 сомбу? Ikki olgan joyimda 290 qilishdi. 10 сом бербепсиз да? Aka, tikadigan bo'lsa kerak. Ha, shunga Ошого бере бересизби? Буга эми бербейсиз. Болуш канча? 300. Жакшылап көрөйүк. Астын көрүш керек. Астын. Каяктыкы? А? Каяк? Haydarkan. Айдаркен, а? Mana shu yerda. Болду, азыр. Шеригинен көрсөт. Асты кандай экен, көрдүңүзбү? Кандай экен? Yaxshi, shunday. Бирдейби? To'kib ko'rib olmasam olaman bunchalik. Эми адамдар төкпөй эми ала берет. Men unaqa qilaman. Сиз тукта. 290га бербептир мына. Жакшы, жакшы. Мыналары кийингиси жок экен. Да көрүп келейин, кайтып келем. Кары. Баргектер канча болду мыналар? Чыкпадыбы? Men 200 so'm berdim. Oho. Buna qancha oldi? Ondan bosi chiqqan yo'q. Yo'q, birov so'radi u. Hamma sizniki aja. Qancha berdingiz sotganingiz? Berganim yo'q. Sotmadingizmi? Qancha so'radi? 42 so'm. Ha, shu. 42 bo'ldi. Analarichi? Buni qancha qildi bozor? 30 so'm so'rab tur. Сдавайте же, yaxshilar. Yaxshi ekan u. Mana qancha oldi? Hozirmi, je sog'irmi? Sog'ir so'radi? Sog'ir. Hozir so'radingiz, hozir aytdim. 400 bor aytdim, so'rayvering bo'lsa. Yo'q, men jonla tartaman. YouTube'dan ko'rasiz, ertaga o'zingiz. Bitta o'zingizni o'ringizni ko'rasiz bo'lsa, o'zingizni ko'rasiz shunday da. Ular ekovi egizlar. Zo'rmi tinch? Qaysini? Qanday yaxshi? Qaysini? 150 so'm. 150 so'm. YouTuber. 150 so'm. YouTuber. 150 bo'ldi u. Ha, kam bor. Cho'sak qo'yibdi u. 120 so'm bo'ladi, 120. Zakaz bo'lsa aytaver. Zakaz bo'lsa bo'ldi. Qancha? Bir 10 tonna bor zakaz. Zakaz ozroq bor-da. Bo'ldi, 120. Yo'q, buni 120 berasizmi oxiri? Buni 100 ga o'rmay, 110 ga haydaverish kerak ekanda. Shularmi o'shandan o'xshaydi? Ko'tang, ha. Bo'ldi, zakaz bo'lsa chalat Nomer bor. jiyaverasinglar ko'la. Bu Xalmiyonda oladi. Bu Batkenda oladi. Ko'tang. Kuchli bolalar. Ya bu kimniki ona ol? Bargak. Bargak shertta egasi hozir. Qancha oldi? Yo'q, buni o'zi kerak emas, bahosi kerak. Yo, bu sen narsani nimagami? Prямой efirmi? Прямой эфир. YouTube. YouTube'ga kontent. Bular tushib ketdi deb oddiy. Jo, realniylar tortib tushiraylik. Bo'lyapti bunlar. Realniyni tortaveraylik. To'g'rimi? Yo'q, assalomu alaykum. Qanday? Zo'rmisiz? Sog' bo'ling. Sizlar qancha oldingiz? Aka? 50 mi? 50 so'm bo'lib tur mana. Ne sotmadingiz zarur? Mana osichi. Bordir shu. 50 so'm bo'lib tur, 50 so'm. Bayamanni bergan tartayinchi o'zim tortasam ama Bayaman. Bayaman. Qancha oldi shu Bayaman? 80 so'm bo'ldi. 80 so'm bu. Jo'nla 80. Qanday? 80 bo'lsa menga 100 ga beraylar, полный men lavzimdan qaytmayman. Sizdan maqsad. Ha? To'g'ri? Blogerlarga sotmaymiz biz deydi. Yo'q, nima? Bu yoqqa olib ketadi, jilqirani berib qo'yam, zarayni. Buna qancha oldi? Endi. 80 so'm bo'ldi. Ular 80. Buna sen o'zing qayoqda yurding? Tushirib oldi. Narx bo'lib turibdi. Bo'lsa aytaverasiz. Bo'ldi. Jazotda manga. Shunday kerak bo'lsa, mana men brachkam bor, Bayaman degan. Yo'q, kameradan uyaladi. Kameradan uyaladi. Kameradan naraqda biroq rosa o't. Yerda bo'lib ketsam Qancha oldi oqsoqol? Mana 80 bo'ldi. Nachinka. Ha? Mag'iz kimniki? 100 so'm de. 100 so'm bo'ldi. Ha, jolchi kimniki? Jolchi. Jolchi qancha oldi aja? Jolchi emasmi aja? Jolchidi bilmayman. Nima? Pullar qanday oldi? Qancha oldi? Aytavering bittasi enasini. Sor men 190 qildi. Hozir 120 130 gacha bordida. Ha, bo'ldi. Mana yerda Mana bargaklar kimniki? Qancha oldi qori? So'rashlik, so'rangchi. Yo'q, bosh so'radi u. Abrikos. Ya Batken, Batken keyji. Тикток эмеспи, Ютуб. Канча? Астында болобу деп коюп кетишет адам. 100дөн пасыга болобу дейби? Мында кызыгып сурашпады. Каяктыкы сал чегири бар го. Мына жолчубайларчы? Мында ошондой. Короче, келишип бериптир да, мындай соода болуп тур, даңга соода болуп тур. Даңга соода болуп. Болду. Алыш керек. Эй, Эргешбай, бул канча болду мыналар, эй? Ооздорун Болду. кайсысы? Кайсы бири? 10 кап. Эргешбайга үйгө барса бере берсиндер, а? Дыйкандар. Жакап кеп. Мыналарды 40 кылдым. Мына 130 болду. Бул сатылдыбы? Кайнап кайнап айт. Кайнап кайнап. Ушундай. Бүгүн кандай, Эргешбай? Соода. Соода кандай? Соода сус. Мына канча болуптур? 300 деп атасыз. 200 кам. Жо, базар кандай, айтыңчы эже. Сураганды. 100гө бер деди, бербеди. 100 болду, а? 300'ü 3'кө бөлүптүр да. 100 болду. Астысы бир, де чегири жок. Ошондой окшойт да, астысы бирдей окшойт да. Ушундай, кыскасы, базар. Мына көрүп алыңыз. Ох.